Okay, let's go. Ladies and gentlemen, we welcome you to Staples Center here in the City of Angels. The Premier Boxing Champion. Katta razmerdagi банный xalatlarni qidirib yuribmidinglar? Aynan sizlar uchun M dan 4XL gacha bo'lgan банный xalatlarimizdan olib kelib qo'yganmiz. Modellarni ko'rishinglar mumkin. Juda sifatli bo'lgan Nusha firmasiniki. Xohlasanglar капюшонка li, xohlasanglar без капюшонка li. Ha, modelini qaranglar. Juda chiroyli, orqalarida mana shunaqa вышивка lar urilgan bo'lgan modelimiz. Keyingi modelimiz. Qaranglar, buni ichi махровый bo'ladi, ya'ni suvni zo'r shimadi. Ustki tarafi велюровый, ya'ni kiyganinglarda богатый turadigan modelimiz. Ham modelimizni qarang. Juda chiroyli. Bularni yana afzallik tarafi, qoliplari katta ham uzun bo'ladi. Yoshi kattalar uchun ham mana shu modelimizdan tavsiya qilamiz. Скромный, noodatiy, yana chiroyli bo'lgan банный xalatimiz va kuyovlarni safrasiga ham shunaqangi chiroyli банный xalatlarni ranglaridan olib kelib qo'yganmiz. Bemalol, Xudo xohlasa, buni olsanglar 10-15 yil farzandinglar va o'zinglar kiyib ishlatasizlar. Agar ushbu xalatlarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib qo'yinglar va bitta layk bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Barchalarni Maryam Home do'konida kutib qolamiz.